Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga xamsi balig'i qanday tozalanadi va qanday pishiriladi, shuni ko'rsatib bermoqchimiz. Bu balık mayda-mayda bo'lganligi uchun biroz ko'proq vaqt oladi. Baliqni tozalab olish uchun avval bosh va ko'rsatkich barmog'imiz bilan boshini ajratib olamiz. Keyin ko'rsatkich barmog'imiz bilan ichini ham tozalaymiz. O'rtasida bitta uzun qildiriq bo'ladi. O'shani ham qo'limiz bilan chiqarib olamiz. Shu tariqa hammasini tozalab olamiz. Mana baliqlarimizni ham tozalab bo'ldik. Endi ularni yaxshilab yuvamiz. Suvlari oqib ketishi uchun bironta suv o'tkazadigan idishga solib qo'yamiz. Ikki stakan unga ikki choy qo'shib yoki bir osh qoshiq to'la tuz solib aralashtirib olamiz. Tuzni unga solib olsak, baliqlarni alohida tuzlab o'tirishga hojat qolmaydi. Endi hammasini bitta-bitta shu tuzli unga botirib olamiz, orqasini oldini qilib. Qovurish uchun tovalarimizga yog' solib olamiz. Bitta tovada qilsangiz ham bo'ladi, tezroq bo'lishi uchun men ikkita tova qo'llandim. Endi baliqlarni tovaga siqqanicha bir qator qilib terib chiqamiz. O'rtada sarpasroq olovda qovurish kerak. Bir tarafi qizargandan so'ng, ikkinchi tarafini ham o'g'irib, u tomonini ham qizartirib pishirib olamiz. Taxminan 2-3 daqiqada tayyor bo'ladi. Shu tariqa hamma baliqlarimizni pishirib olamiz. Ko'rmoqchi bo'lganlarga oldindan yoqimli tilaklar bildiramiz.
Agar video sizga yoqgan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang. Fikrlaringizni sharhlar qismida kutib qolamiz.